yog'och mixdan doim nolar ekanda xafa bo'lar ekan sen doim meni qalbimni yaralaysan deb xafa bo'lar ekan shunda mix aytgan ekan sen mening boshimga tushadigan zarbalarni his qilganingda edi meni kechirgan bo'larding bu gapim bilan nima demoqchiman hammani bir tashvishi bor hammani o'ziga yarasha yetarlicha tashvishi bor kimdir uyida kimdir sog'ligida hamma o'ziga yetarlicha tashvishi bor bu dunyoda xursand bo'lib baxtli yashashni bitta siri odamlarni tushunishni bilish kerak odamlarni tushunish u sizni baxtli yashashingizga xizmat qiladi lekin tushunaverish hammani ham qo'lidan kelmaydida bizning maqsadimiz nima biz qaysi yo'ldamiz biz nima qilmoqdamiz aslida bizni ko'zlagan nuqtamiz qayer ota onalarimiz bizlarni qanday farzand bo'lishimizni xohlaydi aslida ularni ham katta katta orzulari borku farzand bo'lib ularni orzu qilgan insondek bo'la olyapmizmi biz do'ppimizni yechib bir o'ylab ko'rmas ekanmiz boshqalarga yordam berish boshqalarni maqsadi yo'lida yordam berish u yoqda tursin o'zimizni maqsadimizga ham erisha olishimiz juda qiyin bo'lib ketadi albatta yaxshilab o'ylab ko'rish kerak